osmonimda quyosh kulgan kun dunyoga kelding bo'ldim butun duolarim bo'lgan kichkina balangizlarning ömrü uzun bo'lsin, kelajagi kelam bo'lsin, ömürlü bo'lsin, aql esti, iymanda, ota-onasi ishini jarib qilgan qizning kerakini jaragan yigit bo'lsin, bilaylik. biz bir daraxt jannatlarda qurib bergan taxt ko'zim qorasi qalbim donasi umidim hayotim ertasi Allohim bergan sevgi mevasi ko'ray baxtingni bolajonginam yuragim parchasi umidim hayotim ertasi Allohim bergan sevgi mevasi ko'ray baxtingni Yıklamazsan derler. Gülçin getir koy. Var gülçeler. Taşı balanın bir yarısı yollar bereket etsin. Yani canı sağ olmasın. Allah kötü Doya, bundan bağıracağım. Yaxşı bulup soğuktan yürüyoruz. Assalomu alaykum. Mana o'g'limizni tug'ilgan kuniga qarabmiz. Shu ko'rsatmalarimiz o'g'limizga uzun baxtli bola bo'lsin, tan joni sog' bo'lsin, inoqasiga yo'ldosh bo'lsin Allohim. Opaqalari onasining baxtiga soqqina yurib, yana elga to'ylariga kelaylik ilohim. Hammani
kuylagan niyatlarga yetsin. Hani uylar o'zlariga nasib qilsin, qo'shganlaridan qo'sha qarisin. Hammamiz yana shu kunlarga qatorimizdan xato bo'lmaylik, unimiz yo'qolmasin. Hammani topgan to'ylarga yaxshi kunlar bo'lsin. O'g'limiz umriga sizga baraka bersin, sizlarga ham rahmat deganlaringga. Nevaramiz tan joni sog' bo'lsin ilohim. Qizim shunchalik harakat qilib, shunchalik qilardi. Xudoga ming qatnashdi. Umri uzun, rizqi ulug' bo'lsin. Alloh qo'llab-quvvatlasin ilohim. Shunchalik nima qilganlariga rahmat. Qizimni ham umri uzun, rizqi ulug' bo'lsin. Nevaramni ham o'g'lini tan joni sog' bo'lsin. Erini ham tan joni sog' bo'lsin. Sog' salomat yursin. Doimo ashnaqa to'ylar bo'lsin. Nevarasi sog' salomat bo'lib, chiroyli bo'lib yursin. Asal o'g'lim, ha? Assalomu alaykum aziz mehmonlar, qarindoshlar. Xudoya hammalarini sog'sinlar, yuringlar. Xush kelibsizlar hammalarini. Mana shu bolani tug'ilgan kuni iloyim ko'p marta bo'lsin. Yuzga kirsin, halisam qiynalganing chiqib ketsin, paytlarda yugurib yurgani ko'rib qarab, qoldiqlaring chiqib ketsin, iloyim katta bo'lsin bolang. Ilohim, rahmat qiling.